Rahmat, Aziz. Qornim ham to'ydi. Qappayib ketdi hatto. Ha, to'ygan bo'lsangiz yaxshi. Oxirgi vaqtlarda qorningiz ham ko'payib ketdi. Ha, qorincham ham o'zi ozib ketibdi. Oxirgi paytlar go'sht yemadim-da. O'zi go'sht nima? Bilinmayapti. Ano, keyin menga qarang. Men telefon ko'rdim. Kerak emas bo'lsa, men ishlatib turay. Telefonim yo'q-da hozir. Keyin 100 ming so'm bering. Pulim yo'q, yonimda pul tursa. Ha, beraman. Shu desangiz, Aziz, men sizga dardimni aytmoqchiman. Dardlashadigan hech kimim yo'q. Bitta o'zimman, bilasiz. Dardkashim siz bo'la qoling, mayli. Yetimcha, tukulcha bo'lsam, shu bugun tushimga akam kiribdi. Bizani yoshligimizda ajratishgan. Meni Hasanim bor, egizagim, men Husan bo'lganman. O'sha akamni ko'rdim. Voy, hali sizni egizak akangiz bormi? Ha, bor. Bizani 4 yoshligimizda bolalar uyida ajratishgan. Uni bitta oila boqib olgan. Men bo'lsa o'sha bolalar uyida qolganman. Voy, sizni hayotingiz juda qiyin kechgan ekanda. Akangiz bo'lsa mazza qilib yashab yurgandir. Siz men akamni taniysizmi? Voy, yo'q, qattan taniyman. Toshkent katta shahar bo'lsa, endi prosta uni asrab olgan deganingizga aytib o'tgandim.